Ey mehribon va rahimli Allohim, menga suyukli qilgan, hayotim yo'ldoshiga aylantirgan, qalbimni unga bog'lagan erim uchun duo qilaman. Uni har doim o'zingning panohingda asra. Har bir yurishida, har bir niyatida, har bir ishida o'zing yelkadosh bo'l. Rizqini halol va keng qilgin. Tirishqoq mehnatini barakali qilgin. Boshiga sinovlar tushsa, sabr bilan yengib o'tadigan kuch ato etgin. Sog'lig'ini mustahkam qilgin. Yuragida tinchlik va vujudi butun bo'lsin. Uning ko'zlarida doim orzu, qalbida iymon va menga bo'lgan muhabbat yashasin. Uni og'ir zamonlarda yiqitmagin. Yengil zamonlarda esa shukur qilishni nasib qilgin. U bilan o'rtamizdagi muhabbatni har kun yangilab tur. Mehrimizni kuchaytir, ishonchimizni mustahkamla. Ota bo'lishda, er bo'lishda, banda bo'lishda uni eng go'zal namunaga aylantir. Farzandlarimiz ko'ziga u qahramon bo'lib ko'rinsin. Erimni bu dunyoda suyanchig'im, oxiratda esa do'stim qilgin. Ey Rohmon, ey Rohim, u bilan birga yashashni nafaqat bu dunyoda, balki jannatda ham nasib qilgin. O'z rizoliging doirasida uzoq, baxtli, barakali hayotimizni yozgin. Amin.